Chilonzor kapital bozoridamiz. Shu bozorga chiqqan chiroyli kapitallarni обзор ini qilib qo'yapmiz. Mana nardi Instagram, TikTok, YouTube uchun, xudo xohlasa. Bizni to'liq обзор ni Kabutar Andijon YouTube kanalidan ko'rsanglar bo'ladi. Mana shu nardi menga yoqdi, mana shu rosa go'zal ekan mana shu ham. Endi sizlarga ham yoqadi degan umiddaman. Qani, polvon, jiddiy yuringchi, mana, mana. Go'zal kaptar ekan mana shu. Sardor aka, mana shu narxini nechi pul dedingiz? Buni 2000 dollar chekamiz. 2000 dollar kami bor. Ha. Hali beriladi. Telefon nomeringiz nechi, Sardor aka? 88 165. 88 lik 165 4 6. 4 6 mana. Salomat chiqdilarmi? Mana akalar. Alohida обзор ini qilyapmiz. Mana mononani gap yo'q ekan. Bularni narxi 3000 dollar ekan. Ko'rib tomosha qilinglar, hammani uyda zo'rlari ko'paysin. Zo'rini baqinglar, zo'rlari chiqsin ilohi. Hammanglar sog' salomat bo'linglar. To'liq обзор ni Kabutar Andijon YouTube kanalidan ko'rishinglar mumkin. Sog' salomat bo'linglar.